Leyt baxlashlar bilan birga men bugun Sigma Rap va bugun biz Toshkentdagi kameralarni buzib ko'ramiz. Mana men hozir qaysidir tepalikdaman. Mashina stadionga bosamiz. Legendalar. Boz qotib turibdi, videoni o'zi yondirilmagan hali. Mashina ichidagi kamerasi. Hop, mayli, tak. Bu yerdan til tanlaysizlar. Bu yerdan har xil joylar, misol uchun ovqatlanish uchun joy, restoranlar. Mana. Qand. Keyin bu yoqdan o'zlarini qishlog'inglar joylaridan topsanglar bo'ladi. Ko'chalarni ham. Yoqqan bo'lsa videoga like bosinglar va Tojik kanaliga ham obuna bo'linglar.